أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Öz vaqtida Alloh payg'ambarlardan "Men sizlarga qandoqli bir kitob va hikmat ato qilsam, keyin sizlarga o'zingizlardagi shu kitobni tasdiqlovchi payg'ambar Muhammad alayhissalom kelsa, uningga albatta iymon etishinglar va chuqur yordam berishinglar kerak" deb chin ahdi olgan edi. "Alloh, bu ahdimni itirof qilib qabul qildinglarmi?" deganda ular "Qabul qildik" degan edi. Alloh "Undaqda buningga guvoh bo'linglar. Menmi sizlar bilan billa guvoh bo'lguchilardim men" dedi. Kimki shuningdan keyin ahdidan yuz o'raydigan mundaqlar Allohning dinidan chiqquchilardir. Osmonlardagilar va zamindagilar ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda Allohga bo'ysunayotgan tursa, ular Allohning dinidan boshqa dinni tilamdi. Ular Allohning dargohiga qaytiriladi. Shu chaqda har kimga amaliga yarasha mukofot yoki jazo beriladi. Ey payg'ambar, ularga aytqinki, biz Allohga iymon etdik. Bizga nozil qilingan vahiyga, Ibrohimga, Ismoilga, Ishoqqa, Yaqubqa va uning avlodlariga nozil qilingan vahiyga, Musoga, Isoga va barliq payg'ambarlarga Robbi tarafidan berilgan vahiyga iymon etdik. Iymon etishda u payg'ambarlarning hech birini ayirib etmaymiz. Biz Allohga bo'ysunuvchilarmiz. Kimki islomdan boshqa dinni izlaydigan, u din uningdan hargiz qabul qilinmaydi. U odam oxiratda ziyon tortquchilardan bo'ladi. Iymon etgandan keyin, payg'ambarning haq ekanligiga guvohlik bergandan keyin va o'zlariga haqiqatning up-uchuq dalillari kelgandan keyin kofir bo'lgan qavmni Alloh qandoq hidoyat qilsin? Alloh bunda zolim qavmni hidoyat qilmaydi. Ana shularning jazosi Allohning farishtalarining va insonlarning hammasining la'natiga uchrashdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Azob ulardan yiniklatilmaydi va kechiktirilmaydi. Faqat kufrlikdan keyin tavba qilganlar va amallarini tuzatganlar buningdan mustasno. Chunki Alloh nihoyat mag'firat qilguchidir. To'limi mehribondir. Shubhisizki iymon etgandan keyin kofir bo'lgan, undan kofirlikni tehimu ching turganlarning sakratga tushganda qilgan tavbisi hargiz qabul qilinmaydi. Ana shular ozg'unlardir. Shubhisizki kofir bo'lgan va kofir peti o'lganlarning hech biridan yer yuzi to'lg'udak oltin fidya barsimi qabul qilinmaydi. Ana shularga qattiq azob bor. Ularga hech bir madadkori chiqmaydi. Sizlar yaxshi ko'rgan narsanglardan Alloh yo'lida sarf qilmoguncha hargiz yaxshilikka erisha olmaysizlar. Nimani sarf qilsanglar, Alloh uni bilib turguchidir. Tavrat kelishdan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilib olgan yemakliklardan boshqa yemakliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ey payg'ambar, ularga aytqinki, agar sizlar Yaqub o'ziga harom qilib olgan yemakliklarni Alloh harom qilgan degan so'zinglarda rostgil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Shuningdan keyin kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ana shular o'ziga zulm qilguchilardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. Ibrohimning to'g'ri diniga ergishinglar. U mushriklardan emas edi. Shaksizki jahon ahliga barakat va hidoyat bo'lgan, insonlarga ibodat uchun selingan tunji uy Makkadagi uy Ka'bidir. Uningda up-uchuq alomatlar borki, maqomi Ibrohim shularning biridir. Masjidi haramga kirgan odam amin bo'ladi. Qodir bo'ladigan kishilarning Ka'baga kelib haj qilishi Allohning insonlar ustidagi haqqidir. Kimki buni inkor qiladigan bilib qo'ysinki, Alloh jahon ahlidan behojatdir. Ey payg'ambar, aytqinki, ey ahli kitob, Alloh qilmishinglarni ko'rib turadigan tursa, sizlar buni bilib turib,
nima uchun Allohning oyatlarini inkor qilasizlar? Aytqinki, ey ahli kitob, sizlar Allohning yo'lining haq ekanligini bilib turib, nima uchun uning agri bo'lishini tilab iymon etganlarni uningdan to'sizlar? Alloh qilmishinglardan g'afil emasdir. Ey iymon etganlar, agar ahli kitobdan bir firqaga itoat qilsanglar, sizlar iymon etgandan keyin ular sizlarni kofirlikka qaytirib etadi. Allohning payg'ambari aranglarda turayotgan tursa, sizlar qandoq mukofir bo'lib ketasizlar. Kimki Allohning dinida chin turadi ekan, u to'g'ri yo'lga yetaklangan bo'ladi. Ey iymon etganlar, Allohdan haqiqiy ravishda qo'rqinglar. Faqat musulmonlik holatinglar bilan o'linglar. Hammanglar Allohning arg'amchisiga, diniga mahkam esilinglar. Bo'linmanglar. Allohning sizlarga bergan ne'matini aslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar. Alloh dilinglarni birlashtirdi. Uning ne'mati bilan sizlar o'zaro qirindosh bo'ldinglar. Sizlar do'zax chuqurining kirvikida kufr ichida edinglar. Alloh sizlarni islom bilan uningdan qutqizdi. Sizlarning hidoyat tepishinglar uchun Alloh oyatlarini sizlarga mana mushundoq bayon qildi. Sizlarning aranglarda kishilarni xayrlik ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlardan to'sadigan bir jamoa bo'lsin. Ana shular maqsadiga erishguchilardir. Sizlar o'zlariga haqiqatning up-uchuq dalillari kelgandan keyin bo'linib ketishgan va ixtilof qilishgan kishilardek bo'lmanglar. Ba'zi yuzlar oqirib ketadigan, ba'zi yuzlari qoridab ketadigan qiyomat kunida yuzi qoridab ketganlarga iymon etqininglardan keyin kofir bo'ldinglarmi? Kofir bo'lganliginglar uchun azobni tetinglar deyiladi. Yuzi oqirib ketganlarga kelsak, ular Allohning rahmati bo'lgan jannatda bo'ladi. Ular u yerda mangu turadi. Mana bu Allohning oyatlaridirki, ey payg'ambar, biz uni senga haqiqati bilan o'qib beryapmiz. Alloh jahon ahliga zulm qilishni xohlamaydi. Osmonlardagi va zamindagi narsalar Allohningdir. Ishlar Allohga qaytiriladi. Ey Muhammad ummati, sizlar insonlarning manfaati uchun o'ttirg'i chiqarilgan, kishilarni yaxshilikka buyurib, yomonlikdan to'sadigan, Allohga mukammal iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar. Agar ahli kitobmu iymon etgan bo'lsa, ular uchun albatta yaxshi bo'ladi. Ularning ichida mu'minlar mu bor? Ularning to'lisi dindan chiqib ketgan fasiqlardir. Ular sizlarga azor berishdan boshqa hech qanday ziyon zahmat yetkazmaydi. Agar sizlar bilan urushsa, sizlarga orqasini qilib tikib etadi. Uningdan keyin ularga yordam berilmaydi. Qayerda bo'lsin, ularning Allohning va musulmonlarning himoyasida bo'lganlardan boshqalari xorliqqa mahkum qilindi. Allohning g'azabiga uchirdi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganligi va payg'ambarlarni nohaq o'ldirganligi tufaylidir. Yana bu ularning Allohga osiylik qilganligi va Allohning cheklamasidan chetnab ketganligi sababidir. Ular Allohga va oxirat kuniga ishindi. Kishilarni yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlardan to'sudi. Yaxshi ishlarda bir-biri bilan baslashidi. Ana shular yaxshilardandir. Ular har qanday yaxshilikni qilsin, u mukofotsiz qolmaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi. Shubhisizki, kufrida ching turib olganlarning pul mollari, bolalari Allohning azobi oldida hech narsaga dal bo'lolmaydi. Ana shular do'zax ahlidir. Do'zaxda mangu qoladi. Ularning bu dunyoda sarf qilgan narsalari o'zlariga zulm qilgan bir qavmning sug'uq bo'ron nabut qilayotgan ziroatiga o'xshaydi. Alloh ularga zulm qilmadi, lekin ular o'ziga o'zi zulm qildi. Ey iymon etganlar, sizlardan bo'lmaganlarni o'zingizlarga sirdosh qilib olmanglar. Ular sizlarga buzg'unchilik qilishda bo'shanglik qilmaydi. Ular sizlarning mushaqqatli qilishinglarni orzu qiladi. Ularning dushmanligi ig'izlardan ma'lum bo'lib turadi. Ularning dillarida yushirganlari texmo cho'ngdir. Shubhisizki, agar aqlinglarni ishiltadigan bo'lsanglar,
Bu haqda sizlarga nurg'ullagan dalil paketlarni bayon qildik. Sizlar shundoq kishilarki, ular sizlarni yaxshi ko'rmasimi, sizlar ularni yaxshi ko'rasizlar. Sizlar hamma samoviy kitobga ishonasizlar. Ular bo'lsa, sizlar bilan uchrashganda iymon aytdiq deydi. O'zlari yolg'iz qolgan chaqda sizlarga bo'lgan ochchiqidan barmoqlarini tishlaydi. Ey payg'ambar, aytqinki, ochchiqinglardan o'linglar. Şeksizki Allah dillardikini bilgücüdür. Eğer sizlerge birer yakşılık yetse, ular bunundan kaygurudu. Eğer sizlerge birer yamanlık yetse, ular bunundan huşal buludu. Eğer sizler sevir kılsanlar ve takvadarlık dairesi de iş görsanlar, ularının hilesi sizlerge kılcı ziyan yetküzelmeydu. Şeksizki Allah ularının kılmışlarını toluk bilgücüdür.